Biz hazır Namangan viloyati Pop tumanida biz. Xo'jabod qishlog'i. Mana bu yerda tomonda qon oqmoqda. Nima uchun qon oqmoqda? Bilmadim. Chortoq qishlog'idagi buni. Bu yerda qanadasi yorilib ketgan bu yerda? Yo'q, qolgan. Mana bu yerda qanadasi tiqilgan ekan. Tiqilgani sababi. Mana bu yerda qanadasi tiqilgan ekan mana. Hozir tursak qon oqib ketyapti. Qatada qonlar nimadir kelyapti tariqqa. Mana hozir aroda mana qon oqyapti mana ko'rib turibsizlarki. Qip qizil qon. Bu endi hayvonlar ichadi. Hozir ko'rsizlar. Pop tuman ekologiya bo'limi Namangan viloyati boshqarmasi umuman qaramas ekan. Axir bu aholi yashaydigan punktku bu yer. Hozir ko'rsatamizki. Ko'rasizlarmi? Qizil dengiz dedi buni. Mana ko'rib turgan joylarim bog'dezor. Mana shu bog'dezorga mana shu suv ozi burilib ketyapti. Mana bu yerda o'sha keltirgan qonoq turgan suv. Demak, mana shu bog'dezor oralab boradi, tut oralab borib turib, zakonga tushadi. U zakondan tushib turgan Sirdaryoga oqib ketadimi? Zakondan soyga tushadi, soydan keyin Sirdaryoga. Sirdaryoga tushadi? Ha. Deb qo'shing. Men Usmonov Akramjon, mana shu Xo'jabod qishlog'ida yashayman. Mana holat ko'ryapsizlar mana rayonimizdan kelayotgan mana qushxonalardan oqayotgan mana qip qizil qon to'g'ri kelib hozir mana dalalar ora zakonga tushadida bu fermer bu ekologiya shu hammasiga e'tiborib zerikkan mana endi hozir bu oqi borib zakonga tushadi zakondan soyga tushadi keyin Sirdaryoga oqib ketadi to'ppa to'g'ri hech qanaqa qanchadan beri bu oqadi bu endi bu bilgan sizni meni bilganim shu 10 yilda adashmasam. 10 yilgacha na ekologiya, na bir fermerlar harakat qilmadimi? Ana. Kim? Mustaqil bo'lgandan shaqimi? Ana, ana, ana. Ana bedi mana yana bitta. A shundanmi siz? Shundan bir oqadi, biz bir shu qonlar shundan bir oqadimi? Qonlar endi yaqinda bega xona yaqinda qurilgandan beri oqyapti. Rayonda lekin kanalizatsiya. Yo'q, mana. Ash fermerlar alay qilib aroqni to'sib kolodesga tashlab anaylarni dimlab chiqarib bir biridan suvni qizg'an to'ldi osnoy mana hamma illat osnoyda ishlamaganligida mana ana shu a shu ishlamaydimi umuman ishlamaydi прямо ketadi bu birovda eplashni hojati yo'q osnoy to'lasin bo'ldi o'zidan shu shunday suv qayoqqa ketadi to'g'ridan tozalanmasdan to'g'ri deraga bo'ladi qidirga ketadimi to'ppa to'g'ri osnoyda mana allaqancha odam ishligida mana hammasi hozir bir sanali odam bor demak achishda ishlamaydida to'zalash ishlamaydi yo'q ilgari bukirab ishlaganda hamma o'sha siz aytgan narsa o'sha aylanasiga suvlarni tozalab o'sha kerak bo'lsa xlorlab hovuzdan hovuzga o'tib oxirgi o'sha laborantlar bor edi laborantlar kelib tekshirib tekshirishlar bormidi qani bo'lmasa hozir borib ko'rib yuring bo'ldi o'sha osnoyga ketadigan shu tozalaydigan joyga ketadigan yo'l yo'llar dabdala bu ilgari hech asfalt bo'lganmi bu joylar yo'q moshinamiz o'tolmasdan bu yo'lda qolib ketdik mana moshinamiz qoldi hozir biz endi o'zimiz bor haligi mana tiqilgan hech narsa yo'q kolodos to'liyapti hech narsa yo'q ketdi hozir borib ko'ramiz endi hozir yo'l yurib yo'llar ham dabdala ekan moshina yuradi bu yoqda bu davlat tashkiloti bo'lsa bu mana o'sha ochistnoy tozalash joyi mana har qanday urush bo'lgan joyga o'xshar ekan mana bu shu kolodos hech narsa yo'q mana ishlamaydi tozalanmagan tiqilib qolgan mana shu o'sha rayondan kelayotgan o'sha turbadagi o'sha iplos suvlar shu mana shu yumaloq uy deyiladi mana shu yerga kelib tushadi bu yerda uchta nasos bo'lgan ilgari yaxshi ishlagan paytda o'sha uchta nasos birin ketin mana shu narigi tomonga soyni tarafiga o'sha iplos suvni perekatcha qilib beradi hozir bu o'sha necha yil bo'lsa ishlamaydi nasos bitta qolgan u ham o'sha sinibmi boshqa bo'lib quyinch ishlamaydi hozir nol hech narsa ishlamaydi demak hozir o'sha ko'p qavatli uylardan chiqqan axlatlar chiqindi suvlar iflos suvlar qayerga keladi mana xuddi mana shu o'sha yerni tagi bilan kelib mana shu yerdan perekatcha qilib nariy tomonga tashlanadi hovuzlarga tushishi kerak lekin ishlamaydi yo'q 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 hech narsa ishlamaydi nol